Baxtli og'aysizlar. Rahmat. Qani amakim aytib. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz davra qatnashchilari, Va alaykum hurmatli assalom. aziz mehmonlar, ustoz, shogird, domilla, hammangiz sog' omon bo'lgaysizlar. Shu bugun yana amakim Oybek biza nima deydi, yoshlikdan birga o'sgan, jon sog'lik, den sog'lik deb aytilgandek. Esladingmi? Yeb esladim. Xudo buva Egambergen ham, Egambergen ham bir yaxshi xudoga uchragansiz, lekin iflos, lekinda Unchalik emas, Amaki YouTube'ga qo'yiladi bu, YouTube'ga. Lekin yaxshi inson Egambergen ham. Ikkinchi sinfda elidan miltiq tashlab, shu ovlardan deb охотник bir Qo'sha yaxshi miltiq bo'ladi inson. bu. Qo'sha miltiq, shu Bu vataniki. shoxlardan bir aylantirib. Bo'ldi. Shu bugun 50 yaş tavallud günü. Men aytyapti. Xudoyim ozoda bilan qo'sha qarisin, farzandlar rohatini ko'rsin. Rahmat. Shu shokoladlarning rohatini ko'rsin. Hasan Huseyinlarning izlari ko'payaversin. Amin. Avvalambor shu og'zi birgachiligimizdan qo'ymasin. Ilohim. Xudoyim baxtimizga otis momoylarimiz, qarilarimiz sog' bo'lib, do'stlarimiz hamisha dasturxon ustida faqat to'yga, to'yga deb keladi. Xudoyim amakim Ozoda bilan qo'sha qarib, Hasan Husaynlarni Mana aytyapti. uylantirib, Ozodam ikki qat dedi. Demak, YouTube'ga qo'yiladi, u biroz makanda emas. Berpanlar baloga keladi. Taksi qo'zib olib, bir nima deyiladi, sho'rtaga taksi qo'zib olib, Egambergen. Man qo'lim og'rib ketdi, do'ram. Asa oldik. Sog' omon bo'lgaysizlar. Damla olin. Rahmat, amak. Aybekani 50 yillik yubileyi. Talash Kulastabich. Ko'p so'zga oxirinda. Hali ya. Do'ram degan urushtirmasa Ganjavoy ukamiz Halli yo'q. Qahramonamiz ustoz Fayzulla, Rajabboy jo'ralarimiz. Mendan Daniyarbek ukamiz, Egamboy qudam, Egambergen. Do'ranam, Qor yog'ib turibdi. Abdurashidboy do'stim. Mashinani haydab, zumra dishab ketasiz dedi. Bir poya urasizda. Yo'lda O'zimiz. Rahmat tabriklar uchun. Raja to'ybat turibdi. Qorda 23 gradus.